Urganch shaharni qaynab turgan lokatsiyasidan 3 xonali дом so'rab qarab yurganlar uchun, xudo xohlasa, zo'r narxda chiqib qoldi, obunachilar. 4 этаж li дом imiz bo'ladi. Birinchi qavatida 3 xonali. Sizlar bilan har doim Diyarbek Xudoyorov, obunachilar, va sizlar Xorazm uy joy va avtokanalni kuzatib tursa. Xudo xohlasa, lokatsiyasi ham zo'r joyda joylashgan. Qaranglar. Lokatsiyasi buyonimiz 7 ni oxiri роддом bo'ladi, obunachilar. И buyonimiz экстренный больница, shuni orqa tomonda joylashgan. 4 этаж li дом imizni birinchi qavatidagi евроремонт dan chiqib, yashalmay turgan 3 xonali дом imiz sotib chiqdi. Hozir ichon tomonlarga kirib, обзор qilib beramiz. Elda tomonlaridan o'zlari remont qilgan ekanlar, obunachilar, yaqinda. Xullas, вообще shikant bahoda bo'ladi. Videomiz oxirigacha ko'rishni so'rab qolamiz. Elda tomonida 4-sonli maktab ham bor ekan, obunachilar. Biznes qilaman desangiz ham zo'r taklif. Orqa tomonidan do'kon qilib bersangiz ham bo'ladi. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Esa ketdik, layklarni bosib, obuna bo'lib kuzataveramiz. Aytib o'tganimdek, obunachilar, 4 этаж li дом imizni birinchi qavatida joylashgan. Shunday xonadonimizga kirganimizdan keyin, obunachilar, bu yoqda shkaflari, ushbu shkaflar ham qoladi. Garderob hisobida foydalansangiz ham bo'ladi. Мощный обой lardan chiqib turibdi. Toza remont bo'lgan, aytib o'tganimdek, obunachilar, remont bo'lgandan keyin yashalmoq shu xonadonimizda. Ko'rib turganingizdek, g'oldan ham sifatlisini ishlatilgan. Umumiy 3 xonasi mavjud. Birinchi xonamiz спальня bo'ladi, obunachilar, kattalar uchun 4 ta 3lik. 4 ta 3 размер i. Yana aytib o'tganimdek, biznes qilib bersangiz ham bo'ladi. Bu yerdan, obunachilar, shart biznes desangiz, bu yonimizda 4-son maktab. Xohlasangiz mini market yoki xotdogxona qilib bersangizlar ham yaxshi ketadi, obunachilar. Ko'rib turganingizdek. Вообще zo'r ketadi, xudo xohlasa. Bundan tashqari, bilasizlar, bu yoqda universitetlar ham bor. Hozirgi vaqtda nima desam, shaharni qaynab turgan joyi, o'zlaringiz ham bilasizlar, obunachilar. Shunday мощный обой lardan chiqib turibdi. Xullas, yashashga tayyor ushbu дом imiz, xudo xohlasa. Umuman расход yo'q bu yerda. Qaranglar, endi keyingi xonamiz zali bo'ladi, obunachilar. Bu yeri 3,5 5,5 ekan, obunachilar. G'oldan ham sifatlisidan, qalindan ishlatilgan, ko'rib turganingizdek. Konditsionerlari mavjud bu yoqda. Barcha jihozlar bilan sotiladi ushbu xonadonimiz. Ko'rib turganingizdek, мощный обой lardan chiqqan. Suv, svet, gazdan muammosi yo'q. Keyingi xonamiz ham zal bo'ladi, obunachilar. Endi o'zlaringiz o'ng'aylaringizga qarab farqlashtirib bersangizlar bo'ladi. Bir yon tarafi xohlasangiz спальня qilib bersangizlar bo'ladi. O'zlaringiz o'ng'aylaringizga qarab, xudo xohlasa. Bu yonimiz ham zali, shunday мощный обой lardan chiqib turibdi, obunachilar. Pardalar sifatlisini ishlatilgan. Bu yer ham shu 5,5 3,5 bo'ladi, obunachilar. Xohlasangizlar, bu yerni ana o'zlaringiz odam qo'ysangizlar ham bo'ladi. Aytib o'tganimdek, o'qishlar ham yaqin bu yerda. Ma'mun dedilarmi, qaysi universitet yaqin ekan. Adashtirgan bo'lsam, uzr so'rab qolaman, obunachilar. Shunday bu yonimizda, obunachilar, bu yoqda tualeti, bu yoqda санузел i, ko'rib turganingizdek. Xohlasangiz o'zgartirish kiritib bersangizlar bo'ladi. Bu yerni ham remonti yomon emas, obunachilar. Ko'rib turganingizdek. Bu yoqda aytib o'tganimdek tualeti, санузел i и bu yonimiz кухня si bo'ladi, obunachilar. И bu yerga xohlasangizlar bir kichkina ustak ust qo'yib bersangizlar ham bo'ladi. Ko'rib turganingiz, bu yoqda котёл lari. Bu yoqda холодильник lari, bular ham qoladi, obunachilar. Кухня miz shunday аккуратный bo'lib turibdi. Кухня lar ham remontdan chiqqan. Bu yonimiz 6 6ga 3,5, adashmasam shunday dedilar, obunachilar. 6lik точный, 3 3,5 enini. Ko'rib turganingizdek. Bu yerlar ham мощный обой lardan chiqqan. G'ollar ham aytib o'tgan sifatlisini ishlatilingan. Ko'rib turganingizdek, yashashga tayyor ushbu дом imiz. Video davomida bir gapni ko'p takrorladim deyishlaringiz mumkin, obunachilar. Nima desam, agar sizlarga ma'qul bo'lmasa, uzr so'rab qolamiz. Kamchiliklar bo'lib turgan bo'lsa, video davomida nima kamchiliklar bo'lib turibdi, hammasini kommentariy yozib kelsangiz, xursand bo'lamiz. Hech qanday xafagarchilik yo'q. Xudo xohlasa, obunachilar, men sizlarga дом imizni bir qator ko'rsatib o'tdim. 3 xonali birinchi qavatdagi дом imiz narxini egasi bilan maksimalniy savdolashgan holatda 525 million so'm qo'yib beradi bo'ldik. Yana ham ustida savdolashib olsangiz bo'ladi, obunachilar. Ushbu дом imiz yashashga tayyor. Umuman odam qo'yilgan emas, obunachilar. Remont qilingan, yashalmay turgan. Bu yoqda gaz plitalari. Xullas, yashashga tayyor. Bu yerimiz ham kengina. Xohlasa Xullas, obunachilar, ushbu xonadonimiz yashashga tayyor. O'zingiz bu yerga ustal kursi qo'yib, bemalol choylarni ichib, dam olib o'tirsangizlar bo'ladi, aziz, xudo xohlasa, obunachilar. Gaz, suv svetidan muammosi yo'q. 3 xonali, remontlar ham ajoyib, ko'rib turganingiz yevro remontlardan chiqib turibdi. Joyimizni narxi ham zo'r narxda, 525 million so'm, yana ham savdolashib olsangizlar bo'ladi, obunachilar. Kimga qiziqarli bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasangizlar kredit asosida ham sotib olsangizlar bo'ladi, obunachilar. O'zlaringiz dokumentini ishlaysizlar, xudo xohlasa. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar, 525 million so'm, ustida yana ham kami bor, obunachilar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shunday domlarni, yer o'rinlarni, uy joylarni o'tirib bermaslik uchun, obunachilar, profilimizni albatta obuna qilib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan har doim Diyobek Xudoyorov. Yana bir bor aytib o'taman, obunachilar, video davomida kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Bizlardan uzoqlashmanglar. Profilimizni albatta obuna qilib qo'yishni unutmang. Birinchi qavatdan.